Bizni muomalalarimizni kesib olib, haqorat qildi, so'kdi, montaj qildi deb tarqatadi-da. Mana savolimga javob bering. Qoch. Savolimga javob bering, e, bo'ladi. Yo, temay. Temay. Savol bermoq. Temay. Temay. Yo, ket. Temay, birodar. Temay. Savolimga javob bering. Keling. Bolalar temaylar. Yo, temay. Birodarlar. Shvetsiyadan keluvdim. Muhiddin akam salom etdilar. Bor, darvoza. O'zim javob beraman, tarqataman. Javob beramiz. Gapiryapsiz, to'g'rimi? Yo'q, temay, qoching. Gapirmadingizmi? Yo'q, gapirmadim. Gapirmadingizmi? Hozir ko'rsatdingmi men sizga? Ha, ko'rsat. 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 O'tiringlar. Bizni Temel, Fozil qayt orqangga, kel o'tirmalarga, savolingni ber. Yo, asab buzmaymiz, qayerga ketvordim. Qiziq. Bolalar temaylar, lekin temaylar, qo'linglarni axlat qilinglar. Mayli temaylar, birodarlar. To'g'ri savol bersin. Bo'ladi-yu. Provokatsiya qilyapti-yu, men savoldan qochayotganim yo'q. Qachondir bemorlarni ko'rsak bo'ladimi? Ko'rib ko'raman. Qachon? Qani ko'raman. Birinchi kunim qo'rqinchli bo'ldi. Yo'q, aniq bitta savolim bor edi, bersam bo'ladimi? Men hozir bersam tez javob bera olasizmi? Yo, temaylar. Temay. Temaylar unga, temaylar axlat. Qanday o'tiringlar? O'tiringlar.